dollar kursi pastladi. Tezda qo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning O'zbek so'miga nisbatan 31 iyul kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 33.34 so'mga tushib, 12541 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli esa 0.14 so'mga ko'tarilib, 145.56 so'm etib belgilandi.